sifat degan narsa bormi o'zi? UzAuto Motors 14 ming dollar turadigan mashinaning ahvoli shumi? 20-yil hozirgina olingan. 138 million. Ranglarini qaranglar qana. Ooo, gallograma. I polnosi hamma joyda bor. Mana. Bu ham chang emas. Xo'sh, eshiklari vabshe boshqachada zo'r. Bittada yopilishini xohlasangizlar, tepish kerak menimcha. Ikkinchi eshigi ham xuddi shunaqa. Lekin tan olish kerak. Mana bu old eshiklari normal. Orqasi. Turkiya Ozarbayjonga askarlar jo'natishga tayyor ekanini ma'lum qildi. Agar Baku yordam so'rasa, Turkiya Ozarbayjonga askarlar va qurol-yarog' yetkazib berishga shay deya ma'lum qildi Turkiya vitse-prezidenti Fuat Oktay chorshanba kuni. Uning qo'shimcha qilishicha, hozircha Ozarbayjon turklardan hech qanday yordam so'ramagan. Shuningdek, Fuat Oktay 21 oktyabr kuni o'z intervyusida Minsk tashkilotini tanqid qilib, uni Armanistonga harbiy va siyosiy yordam berayotganlikda aybladi. Ushbu tashkilot armanlar va ozarlar o'rtasidagi mojaroni bartaraf etish uchun tuzilgan bo'lib, unga Fransiya, AQSh va Rossiya boshchilik qiladi. Bundan avval Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan hozirgi paytda Ozarbayjon bilan Tog'li Qorabog' borasida diplomatik muzokaralarni olib borish imkonsiz ekanini aytgandi. Turkiya mazkur urushda Ozarbayjon tomonida ekanini ta'kidlab, Armanistonni Ozarbayjonning yerlarini bosib olganlikda ayblagan. Armaniston va Ozarbayjon Tog'li Qorabog' hududini talashib, 27 sentyabrdan beri urushib keladi. Mazkur mojaro boshlanganiga qariyib bir oy bo'lgan bo'lsa-da, unga haligacha yechim topilmadi. Hali beri tugamaydi. Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi urush boshi berk ko'chaga kirib qolganga o'xshaydi. Kuni kecha Agdiriyagdan Fizuli, Jabroil, Zangilon, Gubadlin yo'nalishlarida har xil qurol-yarog'lardan otishmalar ro'y bergan. Asta-sekin bu urush 80-yillardagi Iroq-Eron mojarosiga o'xshab ketyapti. O'shanda ikki davlat doimiy urush holatida edi va ora-chora bir-birlarini o'qqa tutib qo'yardi. Lekin na unisi va na bunisi uzil-kesil masalani hal qilmagan. Xo'p, bundan kim jabr ko'radi-yu kim yutadi? Albatta, jabrni ikki mamlakatning fuqarolari ko'radi. Foydani esa har ikki tomonga qurol sotayotganlar ko'radi. Hozir ham shunday. Armanlar bilan ozarlarning to'xtovsiz qoni to'kilyapti, ammo uzoqdan turib "Hoy, bo'ldi, qilinglar, to'xtanglar" deya go'yoki tinchlik istab baqirayotganlar nuqul soqqa qilishmoqda. Demak, ularga urush to'xtashining umuman keragi yo'q, sababi ikki qo'shni davlat bir-birini qiravergan ularga yaxshi. Chunki qurol-yarog'i jaraq-jaraq pulga sotiladi. Ilgari 1 dollarga bo'lgan bo'lsa, endi 100 dollarga. Bundan chiqdi, 100 barobar foyda kelyapti. Puldan boshqa narsani xush ko'rmaydiganlarga bundan boshqa yana nima kerak? Essiz umr. Farg'onada haydovchi ikki buldozer orasida qisilib qolib, hodisa joyida vafot etdi. Ma'lum qilinishicha, 2020-yil 21 oktyabr kuni fuqaro boshqaruvidagi Shantuy rusumli buldozerda Novkat qishlog'ida joylashgan fuqaroga qarashli baliq boqiladigan ko'l hududida loyga botib qolgan fuqaro boshqaruvidagi yana bir buldozerni tortayotgan vaqtda orqaga harakatlantirib yuborgan. Oqibatda haydovchilardan biri buldozerlar orasida qisilib qolib, hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Rishton tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va fuqaroga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Eksportni moliyaviy quvvatlash bo'yicha prezident qarori qabul qilindi. Eksport faoliyatini moliyaviy qo'llab-quvvatlashni yanada kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq 2022-yil 1-yanvarga qadar tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi eksport qiluvchilarga eksport oldi moliyalashtirish, shu jumladan aylanma mablag'lar uchun ajratiladigan kreditlar bo'yicha tijorat banki tomonidan belgilangan kredit foiz stavkasi va miqdoridan qat'iy nazar. Milliy
valyutadagi kreditlar bo'yicha foiz xarajatlarining 50%gacha, biroq 10% banddan ko'p bo'lmagan miqdorda, chet el valyutasidagi kreditlar bo'yicha foiz xarajatlarining 50%gacha, biroq 5% banddan ko'p bo'lmagan miqdorda kompensatsiyalar taqdim etadi. Tijorat banklarining eksport oldi moliyalashtirish, shu jumladan aylanma mablag'lari uchun beriladigan kreditlari bo'yicha kredit summasining 50%gacha, biroq 8 milliard so'mdan oshmagan miqdorda kafillik beradi. Ijobiy kredit tarixga ega bo'lsa, avval olgan kreditlari bo'yicha qarzdorligi bo'lishdan qat'iy nazar eksport oldi moliyalashtirish. Shu jumladan aylanma mablag'lar uchun qo'shimcha olinadigan kreditlari bo'yicha yuqorida belgilangan miqdorlar va shartlarda kompensatsiya va yoki kafillik taqdim etadi. Taqdim etiladigan kafilliklar bo'yicha komissiya to'lovlarini 2 baravarga kamaytirilgan miqdorda undiradi. Qaror bilan Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzuridagi eksportni rag'batlantirish agentligiga qator qo'shimcha vazifalar yuklatildi. Agentlikka yuklanayotgan qo'shimcha vazifalarni amalga oshirish uchun uning huzurida yuridik shaxs tashkil etmagan holda eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etiladi. Andijonda 16 yoshli yigit jinoyatchilarni ushlab berdi. Andijon viloyatida 2020 yilning 16-oktyabr kuni soat taxminan 19:30larda 19 yoshli fuqarolar va 18 yoshli sheriklari o'zaro oldindan jinoyat til biriktirib, talonchilikka qo'l urdi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar bergan. Ular Andijon tumani mahalla fuqarolar yig'ini Chem hududidan o'tuvchi Andijon Asaka avtomobil yo'lida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasi oldida 16 yoshli yigitga tegishli bo'lgan bir dona iPhone rusumli telefon apparatini foydalanish maqsadida undan so'rab olib, Matiz rusumli avtomashinada hodisa joyidan qochib yashirinishga uringan. Shu vaqtda 16 yoshli o'smir va uning otasi avtomashinaning ortidan yetib olib, qonunbuzarlarni ushlashga muvaffaq bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Andijon tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 166-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'zbekiston Xitoy vaksinasini xarid qilishda ustuvorlikka ega bo'lishi mumkin. 21-oktyabr kuni Innovatsion rivojlanish vazirligi koronavirusga qarshi rekombinant vaksinaning klinik sinovlarini O'zbekistonda tashkil etish masalasi bo'yicha Xitoy Fanlar Akademiyasi Mikrobiologiya instituti va kompaniya vakillari bilan muzokaralar o'tkazdi. Mazkur kompaniya tomonidan ishlab chiqilgan va hozirda klinik sinovda o'tayotgan vaksina koronavirus yuza antigenining genetik va muhandislik oqsili bo'lib, u adenovirus hamda inaktivlashgan vaksina turlari bilan taqqoslanganda yuqori darajada xavfsiz hisoblanadi. Genetik muhandislik oqsili zararlangan organizmda aynan unga qarshi antitanachalar ishlab chiqaradi. Muzokaralar davomida o'tkaziladigan klinik sinovlarning barcha bosqichlari muvaffaqiyatli yakunlangan taqdirda O'zbekiston ushbu vaksinani birinchilardan bo'lib hamda arzon narxlarda xarid qilishda ustuvorlikka ega bo'lishi ta'kidlandi. Innovatsion rivojlanish vazirligi mutaxassislari xitoylik hamkorlar bilan emlash jarayonini tashkil etish, jarayonga tayyorgarlik ko'rish masalalarini muhokama qildi. Klinik sinovlar 18 va undan katta yoshdagi ko'ngilli insonlarda o'tkazilishi kutilmoqda. Sinov boshlanishdan oldin Xitoy Xalq Respublikasi vakillari tomonidan emlash shartlarini tushuntirishga qaratilgan bir qator treninglar o'tkaziladi.